وأمدنا بالفضل والأحسان سبحان من أوحى به لنبيه ليضيء فجر العلم والإيمان ملكوا بفضل الله ثم تنكروا وتذكروا عند التراب الفاني كم من رجال صالحين تعهدوا ان يصبروا وقت الصعاب وجهدوا حكاياتهم تبغى مدى الازمان الخوارق كلها صدق إذا وردت عن الرأي o'ttizinchi qism ikki bog' egasi uchinchi voqea mana bandargohga ham yetib keldik ziyod ham uxlayaptimi uni uyg'otaymi kapitan nima deysiz yo'q yo'q kecha rosa charchagan o'zi uyg'ongunicha tegma rostdan ham uni ota onasini qidirib hamma bandargohlarni aylanib chiqmoqchimisiz albatta unga va'da berdimmi endi va'damni bajarishim kerak bo'laqol lo'lo langarlarni tushir xo'p bo'ladi kapitan marjon yuklarni egalariga sen yetkazib berasan yuklarni tushirganda to'lovlarni olganda o'zigiz ham shu yerda turing-da. yo'q bu safar hammasini o'zing qila qol men eski qadrdonimni ziyorat qilib kelaman hilol amakinimi ha negadir bu safar kutib olishga chiqmabdi har doim yetib kelib kutib turardi turardiku uxlayotgandirda yo'q u sahar paytida uxlab yotmaydi mayli o'zim borib ko'raman bo'laqol lolo yuklarni tezroq tushirsang-chi. bir o'zim tushira olmayman-ku. tushir olmaymanku chi kapitan meni o'zini o'rniga tayinlab ketdi men yuklarga qarab turaman keyin tijoratchilardan pullarni qabul qilaman unda biror mardikor yollaylik bizga yordam berib yuborsin to'g'ri aytasan shunda ishni tezroq tugatamiz yordamchilarga ozroq pul bersak kapitan bizni urishmasa kerak a yo'q urishmaydi qaytaga mardikor yollansa ular ishlasa ham ishlamasa ham pulini to'liq qilib beradi bo'pti Ha, yigitlar bu yoqqa qarab yuboringlar ha ikkalang mana bu yuklarni tushirish yuboringlar xo'p bo'ladi faqat bir narsa so'rasam maylimi aytganingizni beraman ish tezroq tugasa bo'ldi bo'la qolinglar sandiqlarga ehtiyot bo'lasizlar tushirib yubormanglar birovni bandargohga yetib keldikmi Iya, iya anavi kishi kim bo'ldi dadamga o'xshar ekan tushimmi o'ngimni ovozim chiqmayaptimi dadajon dadajon ehtiyot bo'lsangchi og'ayni necha marta aytdim men uni ovozini eshitdim qayerda u kimni ovozini mana buni sindirganingni to'laysan endi o'g'lim Bola jonim, allohga shukr, seni yana ko'rsatganiga shukr, ko'zlarimga ke ishongim kelmayapti sizni sog'inib ketdim dadajon sizni ko'rmaganimga ming yil bo'ldi men seni rosa qidirdim o'g'lim juda ko'p bandargohlarga ke bordim keyin seni yo'qotgan joyimga qaytib kelib mana hammollik qilib yurgan edim meni kechiring dadajon men xato qildim kechirim so'ramay qo'ya qol oying xursand bo'lsa bo'ldi oyijonim oyim qayerda oying menga qarashyapti baliq tutadigan to'rlarni yamab beryapti axir bir kun shu badargohga kelib qolar deb umid qilib yurgan edikda o'g'lim yig'lama ziyo bo'lmasa men ham yig'lab yig'labboraman hozir dadajon bu lolo amaki meni eng yaqin do'stim menga doim g'amxo'rlik qildi bu esa marjon amaki rosa zo'r dengizchi skripka chalishni ham biladi sizlarga qanday minnatdorchilik bildirishni ham bilmayman hijolat bo'lmang amaki ziyodga o'z bolasiday qarab g'amxo'rlik qilgan odam bu kemaning kapitani bo'ladilar u kishiga ko'pdan ko'p rahmat aytinglar ketdik o'g'lim onang bechorani tezroq xursand qilaylik ketdik dadajon borib onamni qo'llaridan o'pay juda sog'inib ketdim ikkalangizni ham rosa sog'indim ziyod mana bu senga ko'rganingda meni eslab tur iya yeah, o'zi uni sotib olish uchun bor pulingizni bergansiz-ku. rahmat marjon amaka to'xta ziyod qorning ochib ketgandir axir buni iftorlikka olib qo'ygandingiz-ku. xursand bo'lganimdan qornim to'yib qoldi ukajon rahmat sizga ketdingmi dadajon yig'lama onasi mana o'g'ling bag'ringga qaytib keldi-ku. mashalloh bo'ying o'sib ketibdi o'g'lim dengizchilarga o'xshab qolibsan dengizda rosa yurib juda ko'p mamlakatlarni ko'rdim lekin o'rgangan eng asosiy narsamni aytaymi dunyoda men uchun onamdan dadamdan aziz inson yo'q ekan sizlarni qadringizga yetmagan ekanman baraka topsin o'sha kapitan pand nasihat qilib senga rosa odob o'rgatibdi senga otangdek g'amxo'rlik qilibdi iye kapitan bilan xayrlashmabmanku ular suzib ketmasdan borib rahmatimni aytishim kerak boshqa kuni aytarmiz rahmatni dadajon uch to'rt soat turib keyin qaytib ketishadi yuring ulgurib qolaylik iltimos dadasi kapitanga rahmat aytib qo'ymasak bo'lmaydi ha to'g'ri qani ketdik ularni yig'isini ko'rib yuraklarim ezilib ketdi alhamdulillah otasi topildi axiyri omonatni egasiga topshirdik ha marjon to'g'ri aytyapti faqat meni biroz da. ota onasini rosa sog'inganda kapitan hali yosh bolaku xalq maqolida kim suyuklilarini topsa do'stlarini unutadi deyilgan bu bolani ko'p sog'inaman hali ha hammamiz unga o'rganib qolgan ekanmiz langarlarni ko'taraymi kapitan nima e, nimadir dedingmi lolo langarni ko'tarib ketishga tayyorgarlik ko'raveraymi dedim ha vaqt bo'lib qoldi yo'lga tushish kerak do'stingiz hilol qala ekan kapitan do'stim shu bugun ertalab vafot etibdi u bilan birga peshinni o'qiymanmi deb borsam janozasini o'qib keldim alloh rahmatiga olsin juda qalin do'stingiz edi-ya. alloh taoloning al hay ismi bor u hech qachon o'lmaydigan zot degani insonning hayoti ham safarga o'xshaydi bir bandargohdan boshqasiga boramiz yo'lda ko'p odamlarni uchratamiz bir birimizni alloh uchun yaxshi ko'rsak ham dunyoni deb yomon ko'rib qolsak ham oxirda hammasini tashlab ketamiz kapitan kapitan tavba ziyodga rosa o'rganib qopman-ku, qolibmanku meni chaqirgani quloqimga eshitilib ketyapti kapitan marjon rulni janubga bur ziyod kelyapti boshqa payt ko'rishamiz dedim-ku, ko, ana ketib qolishibdi ular bizni ko'rishdi ana kema ortga qaytyapti shu kichkinagina qayiqchada ochiq dengizga chiqqaningni qara nima eshitmayapman nega kelding deyapman sizni sog'indim nega xayrlashmasdan ketib qolyapsiz eh ahmoq bola ya nima qaytib ketaymi yo'q yo'q to'xta men ham seni bir birpasta sog'inib qoldim mana narvonni ushla marjon borib yopinchiq olib kel lolo tez issiq ovqat tayyorla o'g'lim kema jo'nab ketganini eshitib aqldan ozib qolay dedi u tinmay faqat sizni gapiradi unga go'zal odoblarni o'rgatibsiz baraka toping sizni juda yaxshi ko'rib qolibdi kapitan men ham uni qanchalik yaxshi ko'rishimni alloh biladi katta bo'lsang kemamga olaman deb va'da bergansiz a esingizdami ha va'da berganman oyim katta bo'lib qolibsan bo'ying o'sib ketibdi dedilar endi siz bilan ishlasam bo'ladimi yo'q oldin o'qishni tugatasan keyin qur'on karimni yod olishing kerak matematikani geografiyani falakiyot ilmini o'rganishing kerak bularni bilmay turib qanday qilib dengizchi bo'lasan hammasini o'rganaman kapitan ha oldin ilm maktabini tugatgin keyin hayot maktabi boshlanadi eshitdingmi ziyod ha eshitdim kapitan bitta ishimiz chala qolib ketyapti ikki bog' qissasini oxirigacha aytib bering iltimos ikki bog' egasi ha qur'oni karimda kelgan zo'r qissa bir kishini ikkita rosa katta bog'i bo'ladida orasidan daryo oqib o'tadi mashaalloh la havla va la quvvata illa billah o'sha odam mana shu siz aytgan gapni aytsa hammasi zo'r bo'lardi lekin u allohning ne'matlariga noshukurlik qiladi akasi shuncha urinsa ham tavba qilmaydi keyin nima bo'ldi ko'rdingizmi kapitan qissaning davomiga hamma qiziqib qoldi aytib bering yaxshi xullas o'sha suhbatdan keyin kambag'al odam ukasining gaplarini eshitib unga rosa achingancha qaytib ketdi boy esa borib uyquni urdi kech kirdi hamma hammayoq jimjit bo'lib tevarak atrofni sokinlik egalladi ammo bu dahshatli bo'rondan oldingi sokinlik edi nega asabiylashyapsan qartush tinchlikmi sut ichasanmi yo'q sutmas aroq olib kel bog'larni bir qarab kelaychi hozira ha shu ikki bog'imga borib bir toza havodan nafas olib kelay anavi ahmoq bo'lsa uni yo'q bo'ladi deb yuribdi borib boyliklarimdan xabar olay osmonda qop qora bulutlar to'plana boshladi ular xuddi yashirin buyruqni bajarish uchun birlashayotgan sirli qo'shindek to'plana boshlashdi keyin o'sha ikkita boqqa yaqinlashib kelishdi havo jad sovib ketdiku mana bu bulutlar qayoqdan keldi boyagina havo ochiq ediyu yurlaring la'nati otlar <laughs> to'xta bemahalda shamol shunaqa qattiq esiyaptimi birdan xuddi do'zaxdagi shaytonlar quvgandek qattiq shamol boshlanib dahshatli bo'ronga aylandi va birpasda quyun yopirilib ikkala bog'ni osmonu palakka ko'tarib ketdi voy dod daraxtlar osmonda uchib yuribdi qani meni pahlavon o'g'illarim qani meni xotinlarim qarindoshlarim xizmatkorlarim qo'riqchilarim qani oh, boydor <laughs> yordam yordam tong otib quyosh chiqdi bog'ning o'rniga qaragan odam u yerni mutlaqo taniy olmas edi ulkan ikki bog' xuddi qog'ozga rasmi chizilganu keyin rassom ularni o'chirib tashlagandek yo'q bo'ldi qo'ydi ha ah, daryo qani aliya xuddi cho'lga sepilgan bir piyola suvday yerga singib ketibdi-ku. bu qanaqa saxir? Ammo kimnikiga borib yeb ichishga biron narsa so'raylik bor pulimni butun umrimni shu ikki boqqa sarflagandim axir xotin chalishga o'xshab g'ingchimasdan qimirla biror chora top seni deb men allohga kufr keltirdim meni sen majbur qilding foyda ham zarar ham bera olmaydigan sanamlarni allohga sherik qilishga hech kim seni majburlagani yo'q e sendan endi hech qanday foyda yo'q bu dunyoda menga yordam beradigan yonimda turadigan hech kim yo'qmi senga o'zingdan boshqa hech kim yordam bera olmaydi. nega qanday qilib tavba qilib allohga tavba qilib o'zingni qutqarib qol Hali ham kechmas ukajon Mana bu xarobalarni ko'rmayapsanmi nimasi kechmas tirikmisan o'lmabsanmi demak hali tavba qilishga imkoniyating bor o'zingni qutqar najot topaman yana oyoqqa turaman desang tavba qilib Allohga qayt Allohdan boshqada kuch quvvat yo'q Allohdan boshqa hech kim nusrat bera olmaydi. Allohdan boshqa umid qilinadigan zot yo'q mehribon <laughs> rahimli allohning nomi bilan uning hosillari vayron bo'ldi o'zi esa qilgan sarf xarajatlarining hasratidan chapak chalib bog'dagi ishkomlar yiqilib yotganini ko'rib qaniydi robbimga hech narsani sherik qilmagan bo'lsam deb qolaverdi unga allohdan boshqa yordam beradigan guruh bo'lmadi o'zi ham nusrat qozona olmadi bunday maqomda haq nusrat faqat allohga xosdir u yaxshi savobli yaxshi oqibatli zotdir qah surasi 42-44 qirq to'rtinchi oyatlar buyuk allohning kalomi haqdir mana qissamiz ham oxiriga yetdi siyo. kema ham oxirgi bandargohiga yetib keldi sizga ming rahmat kapitan siz aytib bergan qissalardan juda ko'p narsa o'rgandim baraka top o'g'lim ularni hech qachon esdan chiqarmagin butun umr ulardan ibrat olgin dunyoda hali namrudga jolutga va ashobil uhudga o'xshagan zolimlarni ham uchratasan somiriyga muzayqoga o'xshagan tovlamachilarni ham ko'rasan qorunga mana bu ikki bog' egasiga o'xshagan o'ziga bino qo'ygan dunyodagi boyligi bilan ham ko'rasan ularga duch kelib qolsam nima qilishim kerak seni hujjating ham yo'l boshching ham allohning kitobi bo'lsin keyin esa qalbingga quloq sol doim allohning panohida bo'lgin o'g'lim hammamiz allohning panohida bo'laylik film islom portali buyurtmasiga binoan o'zbek tiliga o'ttaidi tarjima va ovozlashtirish ishlarini qur'on.uz sayti xodimlari amalga oshirdi islom nuqta portali buyurtmasiga asosan dublyaj qilindi loyiha rahbari hasanxon yahyo abdulmajid prodyuser abdulvohid sakqiyev tarjimon Iskandar rashulov ilmiy muharrir akmalxon mirhamidov badiiy muharrir ozod Munafa. dublyajda artistlardan mahmud ismoilov barno qodirova laziza Azizova, ahror alijonov oybek tohirov bobur do'smatov jamoliddin abdujafforov nuriddin do'stbekov jasur sharofiddinov isabek mastonov va behzod muhammadkarimov ishtirok etishdi dublyaj rejissyori ulug'bek shoynazarv ovoz rejissyori jasur dochilov video muhandisi muhammad sodiq akromov ma'hur ahbar yahyon